Diqqat, shoshilinch xabar. O'zbekistonda kelayotgan hafta boshidan qanday ob-havo bo'lishi ma'lum qilindi. Tezkor xabarlardan birinchilardan bo'lib xabardor bo'lish uchun video ostiga like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Like bosganlar video oxirida 15 ming so'm egasi bo'lasiz. Diqqat qiling. O'zbekistonda 24 va 26 aprel kunlari ob-havo harorati keskin ko'tariladi. Bu haqida O'zgidromet axborot xizmati xabar berdi. Qoraqalpog'iston Respublikasi va Xorazm viloyatida havo biroz bulutli bo'ladi. Ba'zi joylarda o'zgarib turadi. Yog'ingarchilik kutilmaydi. Ushbu hududlarda harorat kunduzi 25-30 daraja iliq bo'ladi. Toshkent, Samarqand, Jizzax va Sirdaryo viloyatlarida havo biroz bulutli bo'ladi. Ushbu hududlarda harorat kechasi 9-14 daraja, kunduzi esa 25-30 daraja issiq bo'ladi. Respublikaning tog'li hududlarida havo biroz bulutli bo'ladi. Ba'zi joylarda o'zgarib turadi. Yog'ingarchilik kutilmaydi. Shamol sharqdan 7-12 metr sekund tezlikda esadi. Harorat kechasi 5-10 daraja iliqqacha, kunduz kunlari 15-20 daraja iliqqacha ko'tariladi.